Assalomu alaykum hurmatli muxlislar. Bugun 15 fevral haftani yakshanba kuni 2026-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Xo'p, bular narxi bilan tanishamiz. Bularning narxini 60 ming so'm deyishyapti. Donaga, pachkaga narxi bir xil ekan. Materiali mramordan ekan. Mana toshlari pressda bosilganmi toshi? Toshi pressda bosilgan ekan. Razmeri nechtalik buni? 48 dan 54 gacha razmeri. Zo'r. Qaranglar, mana birinchidan boshlanadi. Buni qorasidan boshlanadi. Ko'k bor, qizili bor, yashil bor. Mana shu joygacha narxi bir xil, 60 ming so'mdan. Donaga ham, pachkaga ham. Xo'p, endi bularni nechta mana narigilar? Oxirigacha. Qaranglar, mana bundan boshlanadi. Mana qo'lim turgan joydan boshlanib, bu ham tepa-pas. Shu aylanasiga nech pul deyapsiz? 55 ming so'm ekan. Donaga ham, pachkaga ham. Razmeri nechtalik bulardi? 48 dan 54 gacha ekan. Sizda hammasini razmeri shunaqa? 48 dan 54 gacha razmer. Bularning materiali ham nima? Mramor hammasiniki. Mramor ekan. Mana pachkadagi holi. Shu ko'proq oladiganlar bo'lsa, telefon nomeringiz necha edi? 88lik 88lik 582 582 0094 ga telefon qilaverasizlar. Mana shunaqa mahsulotlar kerak bo'lsa, keyin oladiganlar telefon qilsin. Hali bular bo'lmaskan vaqtda obam telefon qilib yurmanglar. Oldin mana ko'rib chiqinglar, keyin telefon qilsin-da. Sotuvchilar ham nomerini aytmay qo'yishi mumkin. Bular bo'lmasga bezovta qilaversalaring.